Assalomu alaykum, yurtdoshlar. Mana, xudo xohlasa, kechagi qo'ygan опалубка mizni bugun chiqardik. Mana, chiroyli qilib quyib, endi опалубка larni ham ko'rsatib qo'yayin bir yo'li. Bular 10 tonnalikka moslashgan. Ko'ryapsizlar. Shog'ul chiroyli chiqdi. Поделиться qilib, laykdan bosasizlar, xudo xohlasa. Bizni istayotganlar bordir, bizni topolmayotganlar bordir. Kimlargadir yaxshilik bo'lib qoladi. Layk, поделиться ni bosib, mana shu to'g'aloqni bir seri tarqataverasizlar. Laykdan bosinglar. Xudo xohlasa. Xizmatlar bo'lsa, biz, xudo xohlasa, tayyor, inshaalloh. Заказ lar bo'lsa, qilib beramiz. Chuqurligi 3 metr bo'ldi, mana, 10 tonna. Ichi 2,15. Shunaqa xizmatlar bo'lsa, aytaverasizlar, qilib beramiz. Layk, поделиться ni bosib tarqatinglar. Подписка ni ham bosaveringlar.